أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أعلى بهما ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Bu oyatning tarjimasi shunday: Ey iymon keltirganlar, Alloh uchun guvoh bo'la turib, adolatni mustahkam qoyim qilguvchi bo'linglar. Xoh o'zlaringizga qarshi yoki ota-onalarga va yaqin qarindoshlarga qarshi guvohlik berishlaringizga to'g'ri kelsa ham. Xoh biron bir boy, xoh kambag'al bo'lsin, iqobini ham nazorat qilguvchi Allohdir. Bas adolatni qo'ldan boy bergan holda o'z havoyi nafslaringizga ergashmanglar. Va agar sizlar gapni aylantirib gapirsangiz yoki chetlansangiz, albatta Alloh sizlar qilayotgan ishlaringizdan juda ham xabardordir. Biz dunyo muammolarining yechimi islomiy ta'limda borligini aytamiz. Shuning uchun biz Qur'on ta'limotini taqdim etamiz. Mening Kanadadagi ish safarim mobaynida bir jurnalist siz bu davr muammolariga qanaqa yechimni tavsiya qilasiz deb savol bergan. Men unga javoban shunday dedim: sizlar, ya'ni dunyoning yirik kuchlari o'z o'y fikrlari bo'yicha dunyo muammolarini yechish, dunyoda tinchlikni o'rnatish va radikalizmni to'xtatish uchun barcha harakatlarni qilib ko'rgansizlar. Biroq muammolar hali ham yechimini topgani yo'q. Bir joyda bu muammolar biroz kamaysa, boshqa bir joyda alangalanib ketadi. U yerdagi notinchlikni bosishga harakat qilganda birinchi joyda fitna fasod paydo bo'lib qoladi.
bu fitna fasodlarga barham berish uchun barcha dunyoviy sa'y harakatlar qilib ko'rilgan. Faqat bitta harakat amalga oshirilmagan. U ham bo'lsa islom asosidagi yechimdir. Bu javobni eshitib ular indamay qolishadi. Biroq biz shu narsani ham ko'rishimiz kerakki, baxtsizlik natijasida musulmon mamlakatlar ham islom narasini tortishadi. Biroq Alloh taolo bergan ta'limot, islom xohlagan ta'limot hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizga qoyim qilgan namunasiga amal qilmadilar va amal qilishga harakat ham qilmaydilar. Natijada hozir eng ko'p fitna fasodlar musulmon mamlakatlardadir. Bundan kattaroq fojia nima ham bo'lishi mumkin? Hozirgacha hech bir jurnalist menga to'g'ridan to'g'ri agar bu ahkomlarning qandaydir amaliy haqiqati bo'lsa, unda eng birinchi musulmon mamlakatlar o'zlarini isloh qilsinlar deb aytgani yo'q. Biroq ularning miyalarida bu savol tug'ilishi mumkin va tug'ilsam kerak. Shuning uchun men begonalarga xitob qilganimda umuman eng birinchi musulmonlarning ahvolini zikr qilib, so'ngra ularga o'zlarining yuzlarini ko'rsataman. Va intervyularda jurnalistlarga shu narsani aytib beramanki, musulmonlarning bunga amal qilmasligi ham islom va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqqoniyligi dalilidir. Zero payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ochiq oydin shunday deb marhamat qilgan edilar. Musulmonlar shunday ahvolga uchraydilarki, islomiy ta'limot haqiqatini unutib yuborishadi va ularning nafsoniy xohish istaklari hamda shaxsiy manfaatlari ustunlik qiladi. Vaziyat shunday bo'lganda, u zot sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy quli zohir bo'ladi. Uning zikri Qur'onda ham mavjud. Uning zohir bo'lish davrining belgilarini Qur'oni Karim hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oydinlashtirib qo'yganlar. Shuning uchun bir ahmadiy musulmon uchun bunday vaziyatda tashvishlanish o'rniga bir jihatdan xursandchilik maqomi ham bordir. Zero payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bayon etgan musulmonlarning ahvoliga, ayniqsa ulamolarning ahvoli haqidagi xush xabarning amalga oshishiga guvoh bo'ldik. Bu narsani endi g'ayri ahmadiy musulmonlar ham ayta boshlaganlar va ayniqsa o'zlarining olimlari haqida ochiq oydin bo'lmasa ham tanqidiy o'y fikrlarini bildira boshlaganlar. Biroq biz ahmadiy musulmonlar shu jihatdan ham xursandmizki, biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xush xabarining ikkinchi qismini amalga oshiruvchilarga qo'shildik. Alloh taolo yuborgan zot va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqiqiy quli Masihi Maud va Imom Mahdini qabul qilib ularga qo'shildik. U orqali islomning qayta jonlanish davri boshlandi. Biroq shunchalik narsa bizni maqsad muddaoga erishguvchi qiladimi? Bu shunday savolki, bizdan har birimiz bunga diqqat qilishimiz lozim. Men
tilovat qilgan bu oyatni o'z xitoblarimda begonalar oldida ham zikr qilaman. Men ularga aytamanki, islom insof va adolatni o'rnatishga chorlaganda qoyim qiladigan me'yorlar bu oyatda qayd etilgandir. Ko'p kishilar bundan ta'sirlanishadi. O'zlarining o'y fikrlarida ham buni izhor etishadi. Biroq bizning ishimiz faqat ilmiy jihatdan boshqalarga ta'sir o'tkazish emas. Hazrat Masih Maud alayhissalomning missiyasini ilgari surish uchun biz Qur'on ahkomlarining amaliy misollarini o'z amallarimizda ko'rsatishimiz kerak. Hukumat miqyosida bu ahkomlarning namunalarini qoyim qilib ko'rsatish uchun bizda hokimiyat yo'q. U vaqt kelganda inshaalloh yuqori darajada ham shunday namunalarni ko'rsatishimizga to'g'ri keladi. Biroq hozir jamoat va jamiyat miqyosida bu namunalarni qoyim qilishimiz lozim. Dunyodagi odamlar bizdan mayli sizlarda hokimiyat yo'q. Biroq sizlarning bir jamoat tizimingiz bor. Sizlar bir jamoat bo'lib, bir ishora bilan turish va o'tirishga da'vo qilasizlar. Sizlar bir-biringiz bilan iqtisodiy va ijtimoiy muomala qilasizlar. Sizlar insof va adolatning ushbu me'yorlari bo'yicha o'z ishlaringizni hal qilasizlarmi deb so'rashlari mumkin. Alloh taolo bu oyatning boshida bir joyda qist so'z ishlatgan, ikkinchi joyda esa adl degan so'zni ishlatgan. Buning ma'nosi shuki, tenglik, mukammal insof, yuqori axloq me'yorlari, hech qanday tarafkashlikdan xoli bo'lish va yon bosmay ishlash degan ma'nolarni bildiradi. Endi har birimiz shu narsani kuzatishimiz kerakki, biz ana shu gaplarni o'z oldimizga qo'yib, o'z ishlarimizni hal qilamizmi? Nima biz shu me'yorlarni qoyim qilish uchun o'zimizga qarshi guvohlik berishga tayyor turamizmi? Nima biz bu me'yorlarni qoyim qilish uchun o'z ota-onalarimizga qarshi guvohlik berishga tayyormizmi? Nima biz bu me'yorlarni qoyim qilish uchun o'zimizning yaqin qarindoshlarimizga qarshi guvohlik berishga tayyormizmi? Bu yerda yaqin qarindoshlardan murod eng birinchi bola chaqadir. Nima biz shu me'yorlarni qoyim qilish uchun o'z xohishlarimizni poymol qilishga jur'atimiz bormi? Amalda ham bu narsani isbotlab ko'rsata olamizmi? Bu gaplarning barchasi arzimagan narsa emas. Bu davrda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning haqqoniy quli bu namunalarni qoyim qilib bizga ko'rsatganlar. Chunonchi shunday rivoyat qilinadi, u zot alayhissalomning otasi Qodiyon qishlog'ining raisi edi. U yerda dehqonlar bilan oilaviy bir sud jarayoni boshlandi. U zot alayhissalom dehqonlar haqqiga haqqoniy guvohlik berib, o'z oilasining moliyaviy zararini ham inobatga olmadilar. Boyagi dehqonlar u zot alayhissalom yerning egasi bo'lishidan qat'iy nazar u zot alayhissalomning guvohligi bo'yicha suddan qaror chiqarishni talab qildilar.
Sababi ular u zot alayhissalomning doimo haqiqat va insofga qoyim bo'lib turib guvohlik berishlarini bilar edilar. Chunonchi u zot alayhissalom ularning haqqiga guvohlik berdilar. Demak, u zot alayhissalom bu me'yorni o'ziga ergashuvchilarda ham qoyim qilmoqchidirlar. Zero u zot alayhissalom Qur'on ahkomlariga amal qiluvchi va yaxshilik me'yorlari yuksak bir jamoatni tuzmoqchidir. Shuning uchun u zot alayhissalom men Qur'oni Karimning hukmronligiga tamomila bo'ysunaman deb bayt ahdida bizdan ahdu paymon olganlar. Qur'oni Karimda yana bir joyda shunday deb marhamat qilinadi: "Vala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu edilu huwa aqrabu lit-taqwa." Shu haqda Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: ya'ni dushman qavmga bo'lgan dushmanligingiz sizni insofdan qaytarmasin. Insofga qoyim bo'lib turing, zero taqvo uning o'zidadir. Men haqiqatni aytsam, dushman bilan muloyim muomala qilish osondir. Biroq dushmanning haq-huquqlarini muhofaza qilish va sudda adolat hamda insofni qo'ldan boy bermaslik nihoyatda qiyin va bu ish faqat mardlarnikidir. Ko'p kishilar o'ziga sherik dushmanlar bilan muhabbat qilishadi. Shirin gaplar ham gapirishadi. Biroq ularning haq-huquqlarini poymol qilishadi. Bir birodar ikkinchi birodari bilan muhabbat qiladi va muhabbat pardasi ortidan haq-huquqlarini poymol qiladi. U zot alayhissalom umid qiladilarki, o'z jamoati a'zolarining me'yorlari nihoyatda yuksak bo'lib, ularning amallari Qur'on ta'limotiga muvofiq bo'lsin. Ular haq-huquqlarni poymol qiladigan va insofsizlik qiluvchilar safiga qo'shilmasinlar. Agar ularga qaror chiqarishga ixtiyor topshirilsa, ular har qanday qarindoshchilikni inobatga olmay qaror chiqarishlari kerak. Xoh bu qarordan o'ziga zarar yetadigan bo'lsa, yo ota-onalariga ziyon yetadigan yoki yaqin qarindoshlari, ya'ni o'z bola-chaqasiga ziyon yetadigan bo'lsa ham, biroq insofning oliy me'yorlari qoyim bo'lishi lozim. Demak, biz o'zaro bu namunalarni qoyim qilganimizda dunyoga ham ayta olamizki, bugun biz o'zimizda o'zgarishni kiritib, islom ta'limotiga amal qila turib, dushman bilan ham adolat qilishga kuchimiz yetadi va insof qilamiz ham. Biz chin guvohlikni beramiz. Garchi o'zimizga qarshi bo'lsa ham, ota-onalarga qarshi bo'lsa ham, bola-chaqa yoki boshqa yaqin qarindoshlarga qarshi bo'lsa ham, biz bu namunalarni qoyim qilmoqdamiz. Zero kelajakda biz dunyoga rahbarlik qilishimiz lozim. Agar bizning namunalarimiz shunday bo'lmasa, unda biz Alloh taolaning buyruqlaridan uzoqlashib, o'z ahdlarimizga xiyonat qilayotgan bo'lamiz. Demak, har bir ahmadiy, ayniqsa mas'ullar shu narsani kuzatishlari kerakki, ular o'z omonatlarining haqlarini ado qilib turib, insof va adolatning shunday me'yorida qoyim bo'lishlari kerakki, ularning
har bir qarori insofning oliy me'yorlariga erishguvchi bo'lsin. Men Kanadaga borgan edim. U yerda ayrim mas'ullar yoki shunday kishilar borki, ularda qandaydir lavozim yo'q. Biroq ularga ba'zi xizmatlar topshirilgan. Ular haqida bular insof qilmaydilar. Ular ba'zi yaqinlarining haqqiga qaror chiqarishadi deb odamlar shikoyat qilishadi. Bu to'g'ri. Biron bir guruhning haqqiga qaror chiqariladi va ikkinchi guruhga esa bu qaror qarshi bo'ladi. Biroq ikkala guruh bu narsadan xotirjam bo'lishlari kerakki, bizning gapimiz eshitildi va qaror chiqaruvchi kishi uni eshitgach o'zining aqliga yarasha natija chiqardi. Shunday masalalarda odamlar bilan muomala qiladigan bo'limlardan darul qazo bor. U odamlar o'rtasida kelishmovchiliklarda qaror chiqaradi. Yana umumiy ishlar bo'limi bo'lib, uning ham odamlar bilan o'zgacha bir aloqasi bor. Yana tarbiyat hamda islahiy qo'mita bo'limi mavjud. Yana ba'zi masalalarda tadqiqot uchun komissiyalar tuziladi. Ular ham odamlar bilan muomala qilib, ikkala guruhning gaplarini eshitadi. Demak, har bir bo'lim qaror chiqarayotganda o'zining barcha salohiyatlari bilan sinchiklab, tadabbur bilan hamda nozik jihatlarni ham inobatga olib qaror chiqarishlari hamda Alloh taoladan u to'g'ri qaror chiqarishga kuch-quvvat bersin deb yordam so'rab duo qilishlari kerak. Har qanday qarorni chiqarishdan oldin albatta duo qilishlari lozim. Ba'zi shunday kishilar ham borki, ular qaror chiqarishdan oldin nafallarni o'qib olmaguncha qaror chiqarmaydilar. Biroq ba'zi shunday kishilar borki, ular ba'zida beparvolik bilan qarorni chiqarib qo'yishadi yoki qandaydir shaxsiy hissiyotga asoslanib qaror chiqarishadi. Shuningdek, odamlar bilan muomala qiladigan umumiy kotib bo'limidir. Umumiy kotib va uning ishxonasida ishlaydigan har bir kishi keladigan har bir odam bilan izzat va ehtirom bilan muomala qilishlari lozim. O'zlariga yoqqan kishilar va do'stlar bilan o'zgacha muomala qilib, notanish hamda munosabatlari yaxshi bo'lmagan kishilar bilan salbiy muomala qilish bo'lmasligi kerak. Boshqa bo'limlarning yetakchilari ham odamlar bilan muomala qiladigan bo'limlarda ishlaydigan har bir ishchi insof taqozalarini amalga oshirib ishlayotgani yoki ishlamayotganini kuzatib turishlari kerak. Bu ishlar omonatlar sifatida ishchilarga topshirilgan. Biron bir kishiga qandaydir xizmat topshirilganda u kishidan men o'zimning barcha salohiyatlarim bilan insof taqozalarini to'liqlab amalga oshiraman deb ahad olinsa yoki olinmasa, birovning xizmatini qabul qilib olish ham men insof taqozalarini amalga oshirib ishlayman degan ahad bo'lib qoladi. Bu shunday omonatdirki, uni qabul qilish xolisan Alloh uchun bo'lishi kerak. Aslida har bir mo'min shunday narsaga buyurilganki, u o'z omonati va ahdini muhofaza qilib, uning haqqini ado etsin. Alloh taolo ham Qur'oni Karimda shunday deb marhamat qilgan:
वल्लज़ीना हुम लिअमानातिहिम व अहदिहिम राऊन, ya'ni mo'min kishilar o'z omonatlari va ahdlarini muhofaza qiladilar. Biroq xolisan Alloh taolo uchun ishlaydiganlar yoki biz Alloh taolo uchun ishlamoqdamiz deb aytadiganlar qanchalik ehtiyot bo'lishlari kerak. Maxsus mas'uliyatlar topshirilgan kishilar bir oddiy mo'mindan ham ko'proq ehtiyot bo'lishlari zarur. Men bu yerda shu narsani ham oydinlashtirib qo'yayki, bu gaplar faqat markaziy mas'ullargagina tegishli bo'lmay, prezidentlar va majlisi omila a'zolariga ham tegishlidir. Ular ham o'zlarini biz insof taqozolarini amalga oshirmoqdamizmi deb nazorat qilib chiqishlari kerak. Bu narsa faqat Kanadaga xos emas. Germaniya hamda boshqa mamlakatlardan ham shunday shikoyatlar kelib turadi. Demak, har bir joyda o'z munosabatlarini to'g'rilash kerak. Aks holda esa insof taqozolarini amalga oshirmay, ular nafaqat omonat va ahdlarini muhofaza qilmayaptilar, balki xiyonat qilayotgan bo'ladilar. Alloh taolo esa u xiyonat qilguvchilarni yoqtirmaydi deb marhamat qiladi. Shunday kishilar xizmat qilib savob olish o'rniga insofsizlik qilib yoki takabburlik ko'rsatib Alloh taolaning noroziligiga giriftor bo'lib qolishadi. Xullas, qayerda xatolikka yo'l qo'yilsa, u yerda xatolikni yashirish uchun behuda uzrlarni izlash o'rniga istig'for qila turib, o'zlarini isloh qilishlari lozim. Demak, bizning mas'ullarimiz biz Alloh taolo aytgan usullarga muvofiq insofning barcha taqozolarini amalga oshirmoqdamizmi? O'z ishlarimiz bilan adolat qilmoqdamizmi? Yoki biz muomala qilayotgan kishilar bilan insof qilmoqdamizmi deb o'zlarini tekshirib chiqishlari kerak. Faqat prezident, kotib yoki amir bo'lish hech bir ahamiyatga ega emas. Bu lavozimlar hech kimning mag'firatiga sababchi bo'lmaydi hamda bu lavozimlar Alloh taolo va uning jamoatiga muruvvat ham emas. Agar ular o'z omonatlari va ahdlarining haqlarini Alloh taolo xohlaganday xolis bo'lib ado qilmayotgan bo'lsalar, unda hech foydasi yo'q. Demak, har bir mas'ul xolis bo'la turib Alloh taolo uchun xizmat qilishi kerak. U har bir qarorni chiqarishda insofning barcha taqozolarini amalga oshirsin. Agar oldin noto'g'ri qaror chiqarilgan biron bir ish ular oldiga kelsa, unda men aytganimdek o'z xatosini bo'yniga olib, isloh qilib, axloqlarini ham tuzatishlari kerak. Alloh taolaning vaqulu linnasi husna, ya'ni odamlar bilan yumshoqlik, muloyimlik hamda oliy axloqlar bilan gaplashinglar degan buyrug'ini ham esda tutishlari lozim. Men aytganimdek, dunyoning har bir mamlakatida mas'ullar o'zlarini tekshirib chiqishlari kerak. Men agar Kanadani misol keltirgan bo'lsam, uni shuning uchun misol keltirdimki, u yerda jamoat yotlar ichida ko'proq taniladi. Mening ish safarimdan so'ng bu tanishuv yanada ko'paydi. Begona kishilar bizni ko'proq kuzatishadi. Demak, shu jihatdan biz har bir ishimizda namunalarimizni qoyim qilishimiz zarur. Bizning har bir mas'ulimiz xususan va har bir ahmadiy umuman dunyo uchun bir ibrat bo'lishi kerak. Dunyoda fitna fasod
boshdoqlik va haq huquqlarni poymol qilish namunalari ko'rinsa, jamoatda esa insof va haq huquqlarni ado etish namunalari ko'rinishi kerak. Jamoatning hozirgi tanishtiruvidan dunyodagi kishilar jamoat aslida qanaqaligini kuzatib turishadi. Jamoatning har bir a'zosi bir ibratdir. Demak, har bir Ahmadiy shuni esda tutishi kerakki, bu mas'uliyat faqatgina mas'ullarga yuklanmay, balki har bir Ahmadiyga yuklanadi. O'zaro aloqalarda misol bo'la oladigan namunalarni qoyim qilish, insof taqozolarini amalga oshirish, o'z axloqlarini oliy me'yorlariga yetkazish mas'uliyati har bir Ahmadiyga yuklanadi. O'zaro muomalalarda hech bir tarafkashlikdan o'zlarini pok tutishsin. Ular hech bir tomonga og'masin. Ahmadiyning guvohligi va bayonoti o'zining insof va rostgo'yligi jihatidan bir o'zgacha namuna bo'lishi kerak. Dunyo Ahmadiy guvohligiga shubha yo'q. Zero bu guvohlik insofning oliy me'yoriga yetgan guvohlikdir deb aytsin. Agar biz shunday qiladigan bo'lsak, unda biz o'z ma'ruzalarimiz, gaplarimiz va da'vatimizda rostgo'ymiz. Aks holda biz ham boshqalarga o'xshashmiz. Har bir Ahmadiy shuni esda tutishi kerakki, biz bayt ahdida har xil yomonliklardan saqlanishga ahd qilganmiz. Ahdga e'tiborsizlik bilan qarash va bila turib unga amal qilmaslik xiyonatdir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haqiqiy bir mo'minning belgilarini bayon qila turib shunday marhamat qildilar: biron bir kishining qalbida iymon va kufr hamda rostgo'ylik va yolg'on mujassamlasha olmaydi. Omonat hamda xiyonat ham mujassamlasha olmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yana bir hadisi bor. U hadisni har bir mas'ul va har bir Ahmadiy ko'z oldiga qo'yishlari kerak. U zot sallallohu alayhi vasallam shunday deydilar: 3 ta narsa bo'yicha musulmon kishining qalbi xiyonat qila olmaydi. U 3 narsa quyidagilardir: Alloh taolo uchun ishda xolis niyat bo'lishi, ikkinchisi har bir musulmon uchun xayrixoh bo'lishi, uchinchisi musulmon jamoati bilan yashashidir. Men aytganimdek, Alloh taolo dinining mas'uliyatlarini, insof taqozolarini amalga oshirib turib, xolis niyat bilan ado etish, bu Alloh taolo omonatining haqqini ado etishdir. Shuningdek, har bir kishi ikkinchisining haqqini ado etishi ham zarur. Bizdan har birimiz insof taqozolari bilan ikkinchisining haqqini ado qilguvchi bo'lganda, haq huquqlarni hosil qilishga bo'layotgan yelib yugurish o'z-o'zidan barham topadi. Odamlar haq huquqini talab qiladigan emas, aksincha haq huquqlarni ado etadigan bo'ladilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ana shu narsani haqiqiy musulmonning belgisi deb aytganlar. Har bir Ahmadiy shuni esda tutishi kerakki, musulmon jamoati bilan bog'lanib turish insonni haqiqiy musulmonga aylantiradi. Hozir dunyoda faqat bitta jamoat bor. U Ahmadiyya musulmon jamoati deb ataladi. Ana shu jamoatgina dunyoda bitta nom bilan taniladi. Bundan tashqari dunyoda bitta nom bilan taniladigan hech bir xalqaro jamoat yo'q.
Demak, bu jamoat bilan bog'lanib turish hamda jamoat tizimining bir bo'lagi bo'lish payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning farmoni bo'yicha insonni haqiqiy musulmonga aylantiradi. Ushbu baxt saodatga har bir ahmadiy qanchalik shukronalar keltirsa ham oz. Haqiqiy shukronalar shuki, jamoat tizimi hamda xilofatga mukammal itoat bo'lsin. Alloh taolo har bir ahmadiyga bu shukrona uchun kuch-quvvat ato etsin. Har bir ahmadiyga insof taqozolarini amalga oshirishi uchun kuch-quvvat ato etsin. Qachondir qandaydir guvohlik kerak bo'lsa, unda hech qanday xiyonat qilguvchi bo'lmasin. Jamoatning har bir a'zosi o'z burchlarini anglab yetib, o'z ahad va omonatlarini amalga oshirguvchi va ado qilguvchi bo'lsin. O'zining barcha mas'uliyatlarini insof taqozolari asosida ado qilguvchi bo'lsin. Bu go'zal ta'limot avlodlarimizda ham davom etib tursin. Buning uchun biz harakat qilishimiz ham kerak. Toki vaqti kelganda biz dunyoda haqiqiy insof, ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qoyim qilgan, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sodiq quli bu davrda ham qoyim qilgan va o'ziga ergashuvchilardan ham kutib turgan insof namunalarini o'rnatib ko'rsatuvchi bo'laylik. Alloh taolo buning uchun bizga kuch-quvvat ato etsin. Namozdan so'ng men bir necha g'oyib janoza namozlarini o'qitaman. Birinchi janoza Suriyaning Halab shahrilik Adnan Muhammad Kurdiya sohibnikidir. Uni 2013-yili Suriyadagi bir terrorist guruh o'g'irlab ketgach shahid qildi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Adnan sohib 1971-yili Suriyaning Halab shahrida tavallud topgan. 2003-yili Tamozir ismli qizga uylandi. Adnan sohibning qaynotasi Yosin Sharif sohib 2007-yili bayt qilib jamoatga qo'shildi. So'ngra uning da'vati natijasida uning bolalaridan tashqari qizi Tamozir ham Ahmadiyatning haqqoniyligini qabul qilgan va Adnan sohibning uyida Ahmadiyat haqida suhbat bo'la boshladi. Adnan shahid savodsiz edi. Shuning uchun ko'pincha mullalarga ko'proq quloq solar edi. Turmush o'rtog'i 2010-yili bayt qilganida mullalarning turtakisi natijasida o'z turmush o'rtog'iga agar uyda siz MT'ni tomosha qilsangiz yoki Ahmadiyat haqida gapirsangiz, unda men sizga taloq berib qo'yaman deb aytdi. Qaynotasi Yosin Sharif sohib Qur'on va sunnat orqali unga tushuntirganida u jim bo'lib qolar edi. Mullalar oldiga borganida hamma gaplarni unutib qo'yar edi. Qaynotasi shunday deydi: men 2011-yili uning uyida turmush o'rtog'i, ya'ni qizim bilan birga Qur'on tilovat qilayotganimda Adnan ham ishidan qaytib keldi. Bizning Qur'onni o'qiyotganimizni ko'rib, o'qib beringlar. Men sizlarning tafsiringizni eshitmoqchiman dedi. Biz u paytda Bani Isroil surasining quyidagi oyatini o'qiyotgan edik. İz yaquluna zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura. Ya'ni zolim kimsalar deydi, sizlar sehrlangan bir kishiga ergashmoqdasizlar. Qaynotasi shunday deydi: men Adnanga Qur'on zolim kishilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan u zot sehrlangan edilar deb tuhmat qilishadi deydi. Biroq ba'zi musulmonlar ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga sehr qilingan edi deb tan olishadi.
Holbuki Ahmadiyya jamoatining aqidasi bo'yicha bu narsa butunlay noto'g'ridir va hech qanaqa shunday rivoyat qabul qilinishi mumkin emas, dedim. Adnan bu gapni eshitishi bilanoq odati bo'yicha tezda telefonni olib o'z mullasidan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga sehr qilingan edimi deb so'radi. Mullasi javoban shunday dedi: "Ha, bo'lgan edi. Uning zikri Buxoriyda ham uchraydi." Adnan mullaga javob qaytardi: "Men oddiy gunohkor kishiman. Mening xabarim bor. Ba'zi yaqin kishilarim meni sehrlashga uringanlar, biroq menga hech qanday ta'siri o'tmadi." Holbuki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Alloh taolaning eng yaqin va eng sevimli payg'ambari edi. Unda men odamlar u zotni sehrlashga muvaffaqiyatga qozongandir deb qanday qabul qilib olay, deb buni aytishi bilanoq u telefonni o'chirib qo'ydi. Turmush o'rtog'i shunday deydi: "Bu voqeadan biroz o'tgandan keyin Adnan o'ylanib yurdi. So'ngra bir kuni menga shunday dedi: "Men xohish istagim bor ediki, mening turmush o'rtog'im yaxshi axloq va solih amalga ega bo'lsin. Men kuzatganmanki, siz Ahmadiyyatni qabul qilganingizdan keyin sizda yaxshi o'zgarish paydo bo'lgan. Bolalar hamda mening qarindoshlarim bilan siz yaxshi hamda axloq bilan muomala qila boshlagansiz. Bu ta'sir Alloh taolo tomonidandir. Shuning uchun men ham bu muborak jamoatga qo'shilaman." Chunonchi u kishi bayt qildi. Shahidning turmush o'rtog'i shunday deydi: "Bir radikal guruhning ba'zi a'zolari jamoatga qarshi nihoyatda haqoratli gaplarni gapirar edilar. Men ularning gaplarini eshitib alamlanar edim. Men ular haqida Adnonga aytib berganimda u ularni qo'yavering, ular bilan bahslashmang. Bizning ishimiz faqat duo qilishdir" deb aytar edi. So'ngra 2013-yilning 20-iyun kuni bu guruhning ba'zi a'zolari Adnonni o'g'irlab ketishgan va taxminan 2 oydan so'ng uni otib shahid qildilar. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Shahidlik paytida yoshi 42 yoki 43 edi. Turmush o'rtog'i shunday deydi: "Uning shahid bo'lishi haqida men tushlar ko'rib yurgandim. Biroq shunday biror bir xabarni olmagan edik. Bir kuni bizning hududimizdagi bir kishi menga shunday dedi: "Siz hozirgacha o'z eringizni kutmoqdasiz. U kelmaydi. Zero u qatl qilindi. Biz Ahmadiyyatni tark eting" deb unga ko'p tushuntirdik. Biroq u mening bo'ynim kesilsa ham Ahmadiyyatni tark etmayman deb aytar edi. Bu shahodatga ko'p vaqt bo'ldi, biroq ularga endi xabar yetdi. Shuning uchun hozir janoza o'qilmoqda. Shahidning turmush o'rtog'i shunday deb yozadi: "Shahid solih va namozlarni muntazam ado qilguvchi edi. Doimo tahorat bilan yurar edi. Bir hamdard va muhabbat qilguvchi turmush o'rtoq va mehribon ota edi. Bolalarning diniy tarbiyasi uchun ko'p tashvishlanib turar edi. Har bir kishiga yordam berish va xizmat qilish hamda yaqin qarindoshlari bilan yaxshi muomala qilish shijoati bilan yo'g'rilgan edi. Chandalarda muntazam bo'lib, boshqalardan peshqadam bo'lishga harakat qilar edi." Qaynotasi shunday deydi: "Ahmadiyyatni qabul qilgandan so'ng unda bir ajoyib ixlos paydo bo'lgan edi. U o'zining mikroavtobusini Ahmadiylar uchun vaqf qilib qo'ygan edi. Juma kuni Ahmadiylarni har xil joylardan namoz markaziga olib kelib kuzatib ham qo'yar edi. Shuningdek, ayollarni ham majlis uchun ayollar prezidentining uyiga olib kelish va kuzatib qo'yishga o'z xizmatini taqdim etar edi. Ahmadiylar unga yo'lkirani berishga harakat qilsalar ham uni olmas edi. Agar biron bir Ahmadiy qattiq turib olganda, unda faqat benzin haqqini olar edi. Chandalarga jo'shqinlik bilan qo'shilar edi. Ko'pincha aytar edi: "Bu chandalar sababli Alloh taolo meni ishimga ko'p barakalar qo'shdi." Qaynotasi bunga misol keltirib shunday deydi:
u birov bilan sherik bo'lib mikroavtobusni sotib olgan edi. O'sha mikroavtobusni haydab yurar edi. So'ngra Alloh taolo unga kuch-quvvat ato etdiki, u sherigidan alohida bo'lib to'liq mikroavtobusini sotib oldi. Uning bir qarindoshi shunday deydi: yaqin qarindoshlar bilan yaxshi muomala qilish uni yaqqol fazilati edi. Fitna fasod oshib, jang vaziyati paydo bo'lganda, hududimizda vaziyat nihoyat nachar bo'lganda non tanqis bo'lib qoldi. Biror joydan topilsa ham nihoyatda qimmat topilar edi. Shunday vaziyatda Adnan shahid barcha qarindoshlari uchun xizmatga tayinlangan edi. U uzoq joylardan nonni olib kelib bizga berar edi. Shahid o'z orqasida ayoli va 5 bolasini qoldirdi. Ikkita qiz uning birinchi vafot etgan turmush o'rtog'idandir. 2 o'g'il va 1 qiz esa ikkinchi ayolidandir. Alloh taolaning fazl marhamati bilan ularning barchasi Kanadaga yetib borgan. Ikkinchi janoza Qodiyan darveshi Chaudhary Manzur Ahmad sahib Chimaning turmush o'rtog'i Bashir Begim sohibanikidir. U 2016-yilning 7-noyabr kuni 93 yoshida qisqa muddat betob bo'lib vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. U 1923-yili Hindiston, hozirgi Pokistonda tug'ilgan. 1944-yili Manzur Ahmad sahibga turmushga chiqdi. Manzur sahib 1947-yilning noyabr oyida markazni qo'riqlash uchun Qodiyanga borishga vaqt qildi. 1952-yili u ayol ham Qodiyanga borib o'z turmush o'rtog'i bilan birga darveshlik ahdiga qo'shildi. Qodiyonni o'ta sevar edi. Turmush o'rtog'i vafot etgach 36 yillik uzoq muddatni nihoyatda sabr va matonat bilan o'tkazdi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan nihoyatda taqvodor, Alloh taolo xalqiga hamdardlik qilguvchi ayol edi. Uyiga kelgan biron bir so'raguvchini hech bir quruq qaytarmas edi. Vafotidan 1 yil oldinga qadar har yili Ramazon ro'zalarini to'liq tutar va to'liq Qur'oni Sharifni ko'p marta tilovat qilar edi. O'z bola chaqasiga ham jamoat bilan namoz o'qish, Qur'oni Karimni tilovat qilish, xilofat hamda jamoat tizimiga mukammal itoat qilishga nasihat qilib turar edi. Nihoyatda duo qilguvchi, ibodat qilguvchi, sabr va shukr qilguvchi, Alloh taolaga tavakkal qilguvchi, rostgo'y, o'z bolalarini yaxshi tarbiya qilguvchi, vazmin, or nomusli va mehribon ayol edi. Kashf va ro'ya sohibi edi. Barcha bolalarini unashtirganda faqat diniy maqsadlarni ko'z oldiga qo'ygan. Marhuma vasiyat tizimiga qo'shilgan edi. O'z orqasida 3 qiz va 5 o'g'ilni qoldirdi. Uning 3 o'g'li o'z hayotini bag'ishlab da'vatchi bo'lib ishlamoqdilar. Bir o'g'li Tohir Ahmad Jamia Ahmadiyada o'qituvchi bo'lib ishlaydi. Bir o'g'li Muborak Ahmad Uliya idorasining boshlig'i hamda Hindistondagi Majlis-i Shuro kotibidir. Alloh taolo marhumaning darajalarini yuksaltirsin. 3-g'oyib janoza asli Lahorlik, keyinchalik bu yerga ko'chib kelgan Rona Muborak sohibnikidir. U kishi 2016-yilning 5-noyabrida 78 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Atasi Rana Muhammad Yaqub bir tush natijasida Ahmadiyatni qabul qilgan edi. Shu sababdan oilasi tomonidan qattiq qarshilik ham bo'lgan va uy joyini tashlashga ham to'g'ri kelgan. So'ngra uning onasi ham Ahmadiyatni qabul qilib oldi. Rana Muborak sohib bolaligidanoq jamoat xizmatlarida birinchilardan edi. Boshlanishidan xilofat va jamoat bilan ixlos va vafo aloqasi bor edi. Jamoat xizmatlarining boshlanishi 1967-yili bo'lib, oxirgi vaqtgacha davom etgan. U kishi Lahor va Bahawalpurda jamoatning qoidi hamda moliya kotibidan tashqari 30 yilgacha Lahordagi Alloma Iqbol Town mahallasida prezident bo'lib ishladi. Bundan tashqari
uzoq muddat Lahor rayonining moliya kotibi, Tahrik Jadid va Vaqf Jadid kotibi sifatida ham xizmat qilishga kuch-quvvat topgan. Nafaqaga chiqqandan so'ng o'zini vaqf uchun taqdim etdi. Chunonchi Al-Fazl gazetasining vakili sifatida xizmat qilib turdi. Nihoyatda shirin so'z, duo qilguvchi, chandalarni muntazam to'lovchi, xilofat bilan chin muhabbati bor, ixlosi inson edi. Al-Fazl gazetasida maqolalar yozar, maqolalari sifatli bo'lar edi. Ular Pokistonda bo'lgunga qadar u yerdagi ahvol to'g'risida yoki biror betob bo'lib qolsa, u haqida eng birinchi menga u kishi tomonidan xabar yetib kelar edi. Odamlar uchun ham ko'pincha duo uchun yozar edi. Orqasida qolgan kishilarda bevasi, bir qiz, 3 o'g'il, ko'p nabira chevaralari bor. Barchasi shu yerda istiqomat qilishadi. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Shuningdek, shahid marhumning darajalarini ham yuksaltirsin va bolalarini o'zi asrab tursin. Endi ular Suriyadan Kanadaga ko'chib ketganlar. Alloh taolo bolalarini atrof muhitining salbiy ta'siridan saqlab tursin. Shahid marhum Ahmadiyatni qabul qilgan solih maqsadi uning avlodlarida ham davom etib tursin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.